Nemis bibicha, bobocha qo'shnilarimdan Yangi yil, Rojdestvo sovg'asi, birgalikda unpacking qilamiz. Ketdik. Manga ular nimalar yuboribdi? Kichkinasidan boshlaymiz. Ana bunaqa narsa. Bu nima bo'lsa bu? Oo, hid chiqaradigan narsa ekan. Buni qanaqa hidlasalar, hid ochib qo'ysalaringiz, manimcha, atirgul hidi chiqib yotadi. Shunaqa narsa. Birinchisi, ikkinchisi, man yaxshi ko'raman qora choyni, keyin Angliyadan keltirilgan choy bu. Shunaqa choyni yaxshi ko'raman deb o'tgan safar aytgandim firmasini. O'shani eslab qolib, shunaqa qora choy manga sovg'a qilibdilar. Mani yaxshi ko'rgan choyim. Bunisi Akademiya Onyx. O, okey. Buni agar siz, mana vannam yo'q, vannaga solib qo'yasiz. Yangi yilni hidi kelib o'tiradigan shunaqa tuz. Buni singlimga beraveraman. Ванильный makadamiya nimalik ekan. Stora, bu saniki. Keyingisi für Guli. Guli uchun deb yozib qo'yganlar. Qaranglar. Ye, man uchun. Nima ekan bu? Ochamiz. O, okey. O! Qaranglar, bunaqa shar. Vau. Vau, yangi yilni nimasi ham ko'rsatilgan. Buni yoqsa bo'ladi manimcha. O, yonar ekan. Свет ni o'chirsa, yo свет o'chir, Sitora. Vau! U dahshat. Dahshat, a? Zo'r. Bu man uchun. И bu für Siri, Siri? Das ist für dich. Komm mal. Komm mal, unpacking. Siri'ni chaqirdik. Siri buni ochib ko'rsin. Unpacking. Sirijon uchun nima ekan? Man Siri uchun ochmaymanda. Man ungacha ularni haqini o'qiyman. Mening? Ha. Welche da? Sening. Ochgin. Mach auf. Oh. Oh. Was haben wir denn hier Schönes? So. Ah, Gewürze. Oh, вообще zira. Oh, was ist das? Ja, Chili? Chilisalz, Knoblauch, Chilisalz, Knoblauch, Limetten, Limette, Dill, Zitronen. Salz. Ja, wow. Cool. Set. Siri yaxshi ko'radi. Ja, gefällt dir? Ja, ist cool. Siri, bleib hier, ich will lesen das. Siri yaxshi ko'radi har xil tuz nimalarni. O'sha uchun shunaqa Hast du narsa nicht diesen keltiradi. Brief gezeigt, oder? Hier. Nein, ich habe schon gesagt, aber ich schneide das weg. Guli va Siri uchun orqasida adresi va ularning nomlari. Nemis bibicha, bobochalar deymiz, hozir shuni Wenn du ochamiz. Das jetzt umklappst, dann. Ja, genau, mach das dann. Mach ich. Okay. Oh. Okay. Ochamiz. U nimalar yozibdilar bizlarga. Wow. Wow. Daphne, ein freundliches Wort kostet nichts und dennoch ist das schönste aller Geschenke. Geil gemacht. Ah! Die haben so irgendwie mit Photoshop hier. Ha, nima ana bular ana Photoshop qilibdilar bobocha, ana ko'ringlar, ko'rishlaringiz uchun. Aber jetzt muss man Nachbarn fragen, ob die das Bibichani o'zi. Ach, ist nicht schlimm. Bibichani o'zi и ularni mushuklari. Mushuk. Coole Idee, aber. Zira, Das ist eine coole zira. Idee, ja. Merry Christmas and Happy New Year. Health and peace und yo'q, fransuzcha yozilgan. Joyeux Noël und Bonne Année. Ja, das ist einfach Französisch. Sant et Buon Natale, Buon Anno, Salut. Okay. Ja, das wünschen die euch Gesundheit in und Dietmar, Monika und Also Felix. Merry Christmas, ne? Fröhliche Ja. Weihnachten, frohes neues Jahr, Gesundheit und Frieden. Ich finde geil mit dem Bildchen. Merry Christmas. Everyone. Na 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 na. Bizga Ha? bizga judayam yoqdi. Und du hast hier dein Klimbim bekommen. Ja, hast du gesehen? Ja. Qanday? Das geben wir Sitojon. Das Klimbim hier. Das Badesalz. Sitojon. Und das ist für mich. Und buni ochib ko'raylik, qani nima ekan bu? Ochamiz buni. Mama, saniki bu. Qara, yoqdimi Rahmat. sanga? Yoqdimi Да, sanga? да. Qanday? Das ist zum Sniffen. Vannaga solib anaqa qilaman. Kirasan, vannaga yotasan-da, o'zingga qarab. Ana bu nima ekan, ukajon? Qaragin. Yaxshi hid kelyapti. Sovumi nima bu? Bu ham erib ketadi suvga solganda. Shundaymi? Ha, лепесток lar. Bu ham san uchun ekan, bo'lmasa. Bu ham man uchun. Biza ikkita dushimiz bor, lekin bizani vannamiz yo'q. Dahshat. Men uchun ekan. Ha. Was ist das? Lass mal riechen. Ich glaube, das ist Seife. Nimaga qo'yayotgan emasmi bu? Ana bu vannaga qo'yasan, hidi chiqib turadi shunday ochib. Bilmayman. Rahmat. Ha, buni yoqda qo'yib turaylik ham. Ochib qo'yaman, может, hidi chiqar. Rahmat, rahmat. Malo? Endi san bilan bizga choy ichamiz. Qara choy shu bo'ri. O'rtoqlar, ana shunaqa mani bobocha, bibicha qo'shnilarim, ularga ham sovg'a qilib olganman videoga, ularnikini ham kichkina shorts qilib qo'yaman, nima sovg'a qilganimni. Ishqilib bizani eng yaqin qo'shnilarimiz, ko'zida juda ham xushchaqchaq, yozga ham kim mani uzoq yozdan beri kuzatayotgan bo'lsa biladi. Biz nima qilib kelib, o'tilarimni daraxtim yiqilgan payti o'shalarni anaqa qilib berganmiz ekan, nima deylar, taxlab hammasini kesib bergan. Ishqilib biza ularni sevamiz. Shuning uchun biz ham sovg'a qilganmiz. Manga bular ham juda ham yoqdi. Hammamiz uylagan qara, manga nima yoqadi, manga shunaqa dekoratsiya nimalar yoqadi degandim. Ishqilib hamma kichkina bo'lsa ham odamni yangi yil oldi ko'nglini ko'tardilar juda ham. И nima, Siriga masalan har xil Gewürzlar, har xil приправа lar yoqadi. Shular haqida ham uylabdilar. Hamma uchun shunaqa tayyorlaganlarda, shunday chiroyli qaranglar. Вообще zo'r, man yoqadi menga shunaqa. Avval bu yil biza oxirgi yili umuman nishonlamayapmiz Рождество ni, hayni bizani ham bayram emas типа deb, lekin man qanday desam kayfiyat uchun shunday yaxshi ko'raydim har yili archani oldiga Sirini oilasi, buvisi, tog'asi, bolalar bilan doim подарка lar ochardik, birga ovqatlanardik, shunaqa ko'p qilardik ko'nglim yashagan paytimiz. Keyin keyinchalik bu narsa qolib ketdi, o'rtaga boshqa tushunmovchiliklar bo'lib, lekin man uchun eng chiroyli vaqt edi har o'tkazgan paytimiz. Afsuski o'sha paytlarni hali qaytaramiz hali o'tirib nimani nimasiga bemalolroq bo'lsam, ishlashim to'g'ri kelmasa, hozir ham hozir ishga ketaman, ishdan kelib ishga ketaman. Bugun 5-kun o'rtoqlar, 5-kun. O'sha uchun ham aktiv bo'la olmayman. Ba'zida xavotir olib aktiv tushyapti, aktiv bo'ling unay bunay deb yozibdi. Katta rahmat, men sizlardan minnatdorman mani uylaganlaringiz uchun. Nasib bo'lsa yana aktiv bo'lamiz. Sizlar ham aktiv bo'linglar, iltimos. Yozinglar kommentariylarni, o'zlaringizni fikrlaringizni, menga bu juda ham muhim. И shunaqa videochalar endi tez-tez chiqarib turaman, chunki shunaqa videolarni qilish menga osonroq menimcha. Shunday. Короче, и buni sinab ko'ramiz. Bugun ochib qo'yaman, nimaga vannaga, agar hidi chiqmasa storyga beraveramiz. Ukajon. Videoni kommentlaringiz, layklaringiz va aktiv bo'lishni unutmanglar. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman. Yangi yillaringiz, kelayotgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Ilohim yaxshi o'tkazib olinglar. Sog' bo'linglar.